Assalomu alaykum, hurmatli vatandoshlar, va odatdagi yangiliklarimizni boshlaymiz. Boshlashdan oldin katta iltimos, meni ko'rayotgan bo'lsangiz, подписка ni bosinglar. Подписка bizning kanalimizga rivojlanishiga juda ham yordam beradi. Iltimos, shuni bosib qo'yinglar. Diqqat, tezkor xabar! Registratsiya uchun 7 kun. Aks holda jarima. Videoni diqqat bilan oxirigacha ko'ring, bu haqda to'liq bilib olasiz. Agar kimdir sizga yashash uchun joy ijaraga bersa va sizni ro'yxatdan o'tkazmasa, u 5000 rublgacha jarimaga tortilishi mumkin. Bu haqda Omsk viloyati Lyubinskiy tumani prokurorining o'rinbosari Dmitriy Makarov xabar bergan. Qonunga ko'ra, agar mulk egasi chet el fuqarosiga joy bersa, u migratsiya organlariga migrantning kelishi haqida xabar berishi shart. Unga buni qilish uchun 7 ish kuni beriladi. Bajarmaslik chet el fuqarolarining Rossiyada bo'lish qoidalarini buzish hisoblanadi. Rossiya Federatsiyasi Ma'muriy huquqbuzarlik kodeksining 18.9-moddasi 3-qismi. Oddiy mulk egalari uchun jarima 5000 rublgacha bo'lishi mumkin. Mansabdor shaxslar yoki tashkilot uchun jarimalar ancha yuqori 500 ming rublgacha. Migrantlar uy egasi o'z vaqtida ro'yxatdan o'tkazganligini bilib qo'yishni unutmang. Agar siz ro'yxatdan o'tmagan bo'lsangiz, nafaqat uy egasi, balki siz uchun ham muammolar paydo bo'lishi mumkin. Manba: Migrant.uz. Agar kanalimizda yangi bo'lsangiz, obuna bo'lishni unutmang. Videolarimizni layk bilan baholaysiz degan umiddamiz. O'zingiz va yaqinlaringizni ehtiyot qiling. Diqqat, tezkor xabar! Rossiya arzonroq ishchi kuchini qidirmoqda. Videoni diqqat bilan oxirigacha ko'ring, bu haqda to'liq bilib olasiz. Rossiyada tobora ko'proq ish beruvchilar MDHdan kelgan an'anaviy migrant ishchi kuchidan voz kechib, Janubiy va Janubiy-Sharqiy Osiyodan ishchilarni yollashni boshlamoqda. Bular qatoriga Hindiston, Bangladesh va Xitoy fuqarolari kiradi. Bu o'zgarishning asosiy sababi puldir. Mutaxassislarning ta'kidlashicha, O'zbekiston, Tojikiston va Qirg'izistondan kelgan migrantlar so'nggi yillarda yuqori maosh talab qila boshlagan. Ular tobora ko'proq oyiga 1000 dollar va undan yuqori daromad so'rashmoqda. Ko'pgina kompaniyalar, ayniqsa qurilish, logistika, qishloq xo'jaligi va tozalash sohalarida bunday xarajatlar juda katta bo'lib bormoqda. Shu bilan birga, Osiyo mamlakatlaridan kelgan ishchilar kamroq, taxminan oyiga 700-800 dollarga ishlashga tayyor. Bu biznes uchun sezilarli tejashni anglatadi. Shuning uchun ish beruvchilar tobora ko'proq Osiyoga qarab, xarajatlarni kamaytirish va foydani saqlab qolishga harakat qilmoqda. Biroq bir ishchini boshqasi bilan almashtirish ham yangi muammolarni keltirib chiqaradi. Osiyodan kelgan ko'plab ishchilar rus tilini kam biladi yoki umuman bilmaydi. Bu esa ish beruvchilarni tarjimonlar va o'qishga vaqt hamda pul sarflashga majbur qiladi. Hujjatlarni rasmiylashtirish, uy-joy bilan ta'minlash va kundalik hayotni tashkil qilishda qiyinchiliklar paydo bo'ladi. Bundan tashqari, bu ishchilarning ishga, intizomga va xavfsizlikka yondashuvi odatiy yondashuvdan farq qilishi mumkin. Mutaxassislarning fikricha, bu odatiy bozor reaksiyasi. Ishchi kuchi narxi oshganda biznes arzonroq muqobilini qidiradi. Ularning fikricha, kelgusi yillarda kompaniyalar tobora ko'proq aralash jamoalarni tashkil qiladi va turli mamlakatlardan kelgan migrantlarni ish bilan ta'minlaydi. Migrantlar uchun bu raqobatning kuchayishini anglatadi. Ish o'rinlari kamayib bormoqda va talablar qattiqlashmoqda. Ish beruvchilar tobora pastroq ish haqiga ishlovchi va yangi sharoitlarga tezroq moslashishga tayyor bo'lganlarni tanlamoqda. Manba: Migrant.uz. Agar kanalimizda yangi bo'lsangiz, obuna bo'lishni unutmang. Videolarimizni layk bilan baholaysiz degan umiddamiz. Endi migrantlarga zo'r bo'ladi. Toshkent Sankt-Peterburg yo'nalishida avtobus qatnovi yo'lga qo'yiladi. Videoni diqqat bilan oxirigacha ko'ring, bu haqda to'liq bilib olasiz. 23-fevraldan mazkur yo'nalishda qatnovlar haftada 2 marotaba, dushanba va juma kunlari mahalliy vaqt bilan soat 17:00 da bajariladi. Chipta narxi 1 200 000 so'm. Sankt-Peterburg avtovokzaligacha bo'lgan yo'lda oraliq to'xtash Moskva shahri Novoyasinskaya avtovokzalida amalga oshiriladi. Toshkentga qaytish reyslari ham haftaning dushanba va juma kunlari bajariladi. Avtobuslar Sankt-Peterburg avtovokzalidan mahalliy vaqt bilan soat 17:00 da jo'naydi. Manba: Migrant Mobil. Agar kanalimizda yangi bo'lsangiz, obuna bo'lishni unutmang. Videolarimizni layk bilan baholaysiz degan umiddamiz. O'zingiz va yaqinlaringizni ehtiyot qiling. Diqqat, tezkor xabar! Rossiyada migrantlar soni kamaydi. Endi nima bo'ladi? Videoni diqqat bilan oxirigacha ko'ring, bu haqda to'liq bilib olasiz. 2026-yil boshiga kelib Rossiyadagi xorijiy fuqarolar soni 5,7 millionga kamaydi. Bir yil oldin bu ko'rsatkich taxminan 6,3 million edi. Bu haqda Ichki ishlar vazirligi vakili Aleksandr Perejogin migratsiya siyosati bo'yicha konferensiyada ma'lum qildi. Uning so'zlariga ko'ra, asosiy sabablardan biri Rossiyadagi migrant bolalar sonining kamayishi. Ularning soni deyarli 1/4 qismga kamaydi. 2025-yil uchun rasmiy natijalar fevral oyida e'lon qilinadi. Ichki ishlar vazirligi shuningdek, agar ota-onalar farzandlarining Rossiyada qonuniy yashash joyini rasmiylashtirmasa yoki ularga majburiy maktab ta'limini bermasa, rasmiylar ularning maktablarda qolishiga qarshi qaror qilishlari mumkinligini eslatdi. 2026-yil 28-yanvardan boshlab Ichki ishlar vazirligi va ta'lim organlari xorijiy fuqarolarning farzandlari haqida ma'lumotlar almashadigan qonun kuchga kirdi. Ichki ishlar vazirligi bola migratsiya maqsadlarida ro'yxatdan o'tkazilganda yoki ro'yxatdan chiqarilganda xabar beradi. Maktablar va kollejlar o'quvchilarning arizalari, qabul, o'qishdan chetlashtirish va rus tili test natijalari haqidagi ma'lumotlarni Ichki ishlar vazirligiga yuboradi. Mutaxassislarning fikricha, qonunlar qattiqlashishi tufayli migrantlar soni ham kamaygan. Yashash qoidalarini buzgan chet elliklar endi tezda nazorat ostidagi shaxslarning maxsus reyestriga qo'shilib, jiddiy cheklovlarga duch keladi. Masalan, bunday shaxslarga asosiy xarajatlar va jarimalarni qoplash uchun faqat 30 000 rublgacha bo'lgan bank hisoblaridan foydalanishga ruxsat beriladi. Shu sababli ko'pchilik Rossiyadan chiqib ketishga majbur bo'ladi va agar kirishni taqiqlash to'g'risida qaror qabul qilinsa, qaytishga ruxsat berilmaydi. Bundan tashqari, vizasiz kelganlarning qolish muddati qisqartiriladi. 2025-yil 1-yanvardan boshlab Rossiyada bir kalendar yilida 90 kundan ortiq bo'lishi taqiqlanadi. Ilgari bu muddat har 6 oylik davrda 90 kun edi. Manba Migrant.uz. Agar kanalimizda yangi bo'lsangiz, obuna bo'lishni unutmang. Videolarimizni like bilan baholaysiz degan umiddamiz. O'zingiz va yaqinlaringizni ehtiyot qiling.